Nimalar bo'lyapti bu jamoamizga? Nimalar bo'lyapti? Hammasi murabbiyda gap, murabbiyda. Ay qara shu bizani murabbiyimizgacha menimchacha hikmat nimadir yetishmaydi-da. Nima deb yetish? Murabbiy o'zini o'zi qandaydir boyita bilish kerak-da, bilasizmi? Nima qilish kerak? Agar risoladagi murabbiy bo'lish uchun nima qilish kerak? O'qishi bilish kerak. Kitobmi? Yo'q, kitob emas, duo o'qishi bilish kerak. Stadionga chiqayotganda, "Xudo, yutinglik bugun" deb chiqish kerak-da. To'g'ri. Qovog'ini Somasta. Bilasanmi Hikmat? Mana qara menimchachi. Bu murabbiy bizga kerak emas. Nega? Murabbiy menimcha chet eldan bo'lish kerak. Nima chet eldan? Ha, o'shanda bu aniq qarindoshlarini, tanish bilishlarini jamoaga tiqishtirmaydi-da. Ha, tiqishtirsa hamchi, familiyasidan siraz bilmasa bo'ladi. O'zbekcha nasib bo'ladi. Lekin bilasizmi, Abdumalik bitta narsa bor. Buna murabbiyda gap katta. Bari murabbiy o'zini orqasidan jamoani ergashtira bilish kerak. Ye. Al, bizani eski murabbiyimiz ham orqasidan ergashtira oladi-ku. Ya, choyxonaga emas. Ha, o'yinga. Ha, to'g'ri, to'g'ri lekin. Ha, qara. Ha, Hikmat bilasanmi? Menimchachi orqasidan ergashtirish ham to'g'ri. Lekinchi, menimcha murabbiy psixolog bo'lish kerak. Abiyam psixolog-ku. Ya, diplom bo'yicha ma. Ha, yo'q, psixolog bo'lish kerak. Ko'ra bilish kerak vaziyatlarni. Futbolchilar ko'yniga yo'l topish kerak. Ha, u menimchachi Abdumalik. Ha. O'yin so'ngida oxirgi so'zni murabbiy aytish kerak. Ye. A shundoq ham oxirgi so'zni murabbiy aytadi-ku bizada. Nima deydi? Velvarlaring yutqizmaydi deydi-ku. Ham to'g'ri. Menimchachi Hikmat. Oxirgi so'z emas. Murabbiy avvalan bor. Tanlashi bilish kerak. Taktik tanlashi? Ha. Ha, bu bizani murabbiy o'yindan beri o'ziga xotin tanlamayapti-ku, qanaqa taktik tanlaydi bu? Ha, chatabiyam. Bilasizmi Abdumalik, bitta gap bor-da. Ha. Murabbiy o'zini jamoasini to'g'ri joylashtirishi bilish kerak. Qanaqasiga? Bizaniki kim qatta tursa, xuddi shunaqa joylashtiradi. Misol uchun, hujumda? Ha. Yuqori chirchuv degan o'ynaydi. Markazda o'rta chirchuv degan o'ynaydi. To'g'ri, himoyada quyi chirchuv degan o'ynaydi. Darvozabonchi. Darvozabon legioner maqomida. Qatta. Legabotda. Darvozabon o'shitda. Ey, nima bo'lsa hamchi? Menimchachi, hamma o'zining ishini qilgani ma'qulda. To'g'ri, to'g'ri. Hamma sohada o'zini mutaxassisi ishlash kerak. Bizani sohada ham xuddi shunaqa professional insonga berish kerak. Abdumalik? Ha. Unaqada jamoani tarqatib yuborish kerak-ku. Nimaga? Ya'ni dars santexnik, dars o'qituvchi o'ynaydi. Injener bor. Assalomu alaykum. Bizlar keldik. Shariat yo'lini izlab keldik. Uchada kul, karmonda pul, chiqaza qoling. Ey, kim yaptı-da? Yangisi. To'g'ri, yangisi. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Hurmatli kasbdoshlar, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum avvalan bor. Sizlar bilan so'rashib chiqsam, siz Madina Daryo yaxshimisiz? Daryo. Voy ha. Bəsi mən ali şeir çıxdı, juda yaxşı. Hələ şeir oxumadı. Sonra şeir. Yaxşısınız, yaxşısınızmı? Ha, Hikmət Dilazar. Yaxşısınız siz? Rəhmət, ödəyirlər yaxşı. Azar verməsdən, çərçəməsdən. Yo, azar verir ki yox, xadır. Azar verir ki yox. Sizlərə azar verməyirsizmi? Yox, tükətdik. Tükətdik. Qazımı verib oldum. Yaxşı, sezon tükəcəm bizə yaxşı. Siz yaxşısınız, tatlı. Biram tatlı olub gəlibsiz. Ah, Abdumalik. Qirg'oqi biram qirg'oqlarda go'zal bo'lib o'tiribsiz. Rahmat, rahmat. Men ham yaxshiman, rahmat. Rahmat. Endi hurmatli kasbdoshlar, hurmatli ijodkorlar, bugungi ajoyib yig'ilishimizga ham hech qaysimiz bekor kelmaganmiz. Albatta. To'g'rimi? Albatta. Kimdir, nimadir, nimadirlar haqida, qaysidir mavzular haqida, dolzarb mavzular haqida suhbat qurgani shiriy bir to'rtliklar aytgani kelganmiz, to'g'rimi? Dilimizdagi bor gapni bugun bayon qilsak.
bayon qilamiz, she'r qilamiz, inshoo qilamiz, ijod qilamiz. Ijod qilamiz, albatta. Menimcha bugun Hikmat Dilozor bilasizmi, gentlemanlik qilib ayollarimizga, qizlarimizga, ijodkorlarimizga navbat bersak, nima deysiz? Albatta, go'zallik bo'lardi. Demak, bugungi she'riyatimizni Madina daryoni she'rlari bilan boshlaymiz. Daryo. Daryo. Voy, boshlaymi? Ha. Bugun endi shifokorimizga atab bir she'r yozib keldim. Ha, shifokorlar, yaxshi kasb. Bitta shifokorimizga, hammaga emas. Bitta shifokorimiz. Go'zal kasb. Kerakli kasb. Qani bir o'qing-chi, bir shifokorga bag'ishlanadi. Yuragim ey, yuragim ey. Senga rahmim kelib ketdi. O'qimagan chala xirurg operatsiya qilib ketdi. Ketdi. Nerga ketdi? Qayerga ketdi? Bittasi o'zi ketdi. Bittasi xotinlabdi. Ketishdimi? Endi har bitta inson shu kasbga mehr berayotgan ekan, uni shu muttasil o'rganish kerak, o'zi professional bo'lish kerak. Albatta, nima deysiz? Juda ham to'g'ri. Axir bu qalb masalasi-ku. Qalb masalasi. Qalb, yurak, yurak masalasi, hayot mamot masalasi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Endi azizlar bilasizlarmi? Bir yurak mamot, hayot mamot masalalar haqida mana hozir murojaat gapirib o'tdilar. Shu sababli bir ajoyib bir to'rtlik yozishga harakat qildim. Bu hozirgi kundagi ba'zi bir xonandalarimizga bag'ishlanadi desak ham bo'ladi. Marhamat qilinglar, juda ham bir ajoyib kerakli mavzuni tanlabsiz. Bizni san'atim o'zbek san'atiga emas, bu show biznesga tegishli desak mubolag'a bo'lmaydi. Ajoyib. Ajoyib. Demak, eshitdik. Bu she'rim Bezbetlik deb nomlanadi. Juda ham bir ajoyib qurmani. Nom qo'yilibdi Bezbetlik. Go'zal. Demak, eshitamiz. O'zgalarning mehnati biz uchun bir pul. Shu qo'shiq orqali topamiz ko'p pul. Turklardan o'zlashtirish o'g'irlik emas. Naqlaylik o'zimiz yozgan qo'shiqlar emas. Ajoyib. Har bitta, har bitta badanimdagi tuklarim tikka-tikka bo'lib ketdi eshitib. Faqat sizni hozir tuklaringiz tikka-tikka bo'ladi. Bu gaplarimni eshitib hozir meni o'ylashim bo'yicha o'sha ba'zi xonandalarimiz ham o'rnida tikka-tikka turadi bular. Siz bu teringiz bilan jasorat mardlik qanday bo'lishini ko'rsatib berdingiz. Abdulhali Qirg'oqiy. Endi bu yog'iga endi ularga ham ko'rsatib qo'yish kerak. Ko'rsatib qo'yish kerak. Ko'rsatamiz. Olishmasin. To'g'ri. Biz kabi ijod qilishsin. O'zlari yozishsin. O'zlari yoz. Toppa to'g'ri. Demak, endi navbatimizni mana o'ylashim bo'yicha bugungi kechamizni qirolichasi bo'lishga harakat qilayotgan Munajjat Tatliga navbatni bersak nima deysiz? Rahmat, rahmat. Bir ajoyib she'rlaringizdan bizni bahramand qilgaysiz. Meni sevgan mavzuim. Ya'ni erkaklar yo'g'i, ya'ni yosh yigitlarga atab to'rtliklar. Misralar yozib keldim. Yaxshi, yashang, yashang. Eshitinglar. U mard, jasur. O'zini doim yaxshi tomondan ko'rsatadigan, jamiyatda ham, uyda ham, o'qishda ham o'zlarini o'rnak. Ha, o'rnak qilib ko'rsatadigan yigitlarga yozib keldim. Namuna. Namunaviy yigitlar. Namunaviy yigitlar. Marhamat. Qizil chiroqda qo'rqmay o'tib akalarim bor deysan, ko'chada kaltak yesang. Akalarim bor deysan, bahoyingni yopish uchun. Akalarim bor deysan, ey erkak, menga aytgin, qachon kallam bor deysan. Ajoyib. Balzat mavzu. Yorilib ketdi lekin. Gap bo'lishi mumkin emas. Tutolmadim oxiri. Oxiri aytib yubordim. Bu she'r sizni qalbingizni tub-tubidan joy olgan
desam mubolag'a qilmagan bo'laman. Barchamizni menim o'ylashim bo'yicha qalbimizni tub-tubidan joy oldi. Ajoyib. Cho'kib ham ketdi. Cho'kib ham ketdi. Endi azizlar, bugungi kechamizni qiroli bo'lishga harakat qilayotgan ajoyib, g'aroyib bir nima deydi, ijodkor do'stimiz Hikmat Dilozorga navbatni beramiz. Rahmat, endi sal o'tirib yubordingiz qiroli deb. Men shahzodaman. Shahzodamisiz? Shahzodaman. Unda shahzoda nima qiladi? Shahzoda she'r o'qiydi, ajoyib she'r. Nomi juda ham bir chuqur, Alfons. Ma'nosi chuqur ekan. Alfons juda ham bir pur ma'nosi. Juda yoqadigan mavzu. Qani. Salom ey vafodorim. Husnud aylagin meni. Cho'ntagimga pullar tiqsang qattiq sevaman seni. Ziragingni, uzugingni sot beg'ubor sevgim uchun. Axir bu pullardan yorim, meni muhabbatim ustun. Qizg'anma mendan ey dilbar dadangni kaptivasini. Nomimga o'tkaz ey dilbar onangni kvartirasini. Nima bo'p katta bo'lsang mendan naqd 15 yoshga. Chin sevgi yosh tanlamaydi. İsyangim bu ko'z yoshga. Bugün tavallud ayyoming, raqsga tushib o'yna bol. 500 millik shot ham keldi ofitsiantga to'lab ol. Bariga topdim, juda ham bir zarb mavzuni ko'taribsiz. Albatta. Gapni bu o'zingizni hayotingizda. Albatta, bu meni hayotimdan olingan juda ham ko'p mana shunday ajoyib bir yutuqlarga erishganman. Sevgi bobida. She'rlar hayotiy bo'lgani juda ham yaxshi. Barchamizga mana shunday hayotiy, ajoyib she'rlar yozish, to'rtliklar yozish xalqimizni mehridan joy olish bir nasib qilsin barchamizga, to'g'rimi? Shunaqa o'tirishlarimiz ko'payaversin. Ko'payaversin. Qodirjon, menga qarang. Ha, Qodirjon, bitta savol tug'ilib qoldi-da. Qo'sh. Shu mana ko'chada ko'p sevishganlarni ko'raman-da. Ha. O'shalar bilan turmush qurishadi-da, bir pastdan keyin ajrashib ketishadi. Ha. Shu mana shularni sevib turmush qurganlarni ajrashib ketishida kim aybdor? Sizchi? Menimcha Qodirjon pul aybdor. Qanaqasiga? Endi muzlatkichni ochib qarasa ichida hech nima bo'lmasa muhabbat tutmaydi-da Qodirjon. Qorong'ish bo'lsa qanaqa muhabbat? To'g'ri. Ular bir narsani bilish kerak. Oila bu muqaddas, Qodirjon. To'g'ri. Oila muqaddas. To'g'ri. Mana Qodirjon sizga bir savol. Oila muqaddas deyapmiz. Ayolingiz sizga qarab turib baqirib gap qaytarsa, o'zingizni qanday tutasiz? Voy, Qodirjon. Ha, men o'zimni tutira olmayman. Men uni tutaman. Yoqasidan aytaman. Qaytaman menga deyman. Tushuntirasiz, tushuntiraman. To'g'ri qilasiz. Qodirjon, tushuntirish kerak. To'g'ri. Bir narsaga hayronmanda. Ha. Oila muqaddas degan tushunchani hammamiz bilishimiz kerak-da. Har bir inson bilishi kerak. To'g'ri. Tun kuni qo'shnimni uyida rasi janjal bo'ldi. Nima janjal? 2 yosh yaqinda turmush qurishgan. Ha. Bir-biri bilan qattiq urushdi. Bir-biri bilan urushdi, kattalar bir murosaga keltirar desam, yo'q. Kuyov tarab chiqib, kelinga, sen bo'lmasang, sendan yoshini olib beramiz deyshdi. Kelin taraf ham qarab turgani yo'q. Kuyov tarafga, sen bo'lmasang, sendan bayroqni yumsatamiz deyshdi. Keyin nima bo'ldi? Mana oradan 8 yil o'tyapti mana. Ikkala u ham qidiruvda mana. U bayroqni qidiryapti. Bu yoshrog'ini qidiryapti. Hozir birga yashaganda hozir bolasi maktabga chiqardi. Qodirjon? Yo'q, men. Bu yerda oilada bir bitta narsa menimcha sabab bo'lganda. Nima sabab? Menimcha qo'l ko'targanda erkak kishi. Ayol kishiga, ha? Lekin bir narsa. Qodirjon, ayol kishiga qo'l ko'tarib bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz. Ha, bu nasihat qilish kerak. Yo'q, ayol kishini gap bilan tarbiyalash kerak. Nasihat qilish kerak demoqchisiz-da? Yo'q. Ha. 3-4 ta gapga qo'shib qo'yganman xotinimga. Shunda gaplarga qo'shib qo'yish kerak anim. Yosh katta xotinlar bilan boru gap o'ylashadi. Gap o'ylashadi. Bunda o'z tarbiyalab qo'yadi. To'g'ri, to'g'ri. Yaxshi fikr etdingiz lekin Qodirjon. Mana oila muqaddas deyapmiz. Lekin mana erkak kishi bittasini tanladimi? Ha.
o'sha tanlagan xotini bilish kerak emas. Tushunmadim. Mana siz birontasini sevdim deb tanlaysiz. Lekin o'sha sevganingiz baribir xotiningiz-ku. Aytishingiz kerak emas-da seni sevdim deb. Boshqa chiqib qoladi bular. Tushunmadim deydim-da, qodaka. Sen noto'g'ri. Ay-ay-ay, buna. Buna. Fikringizdan. Ay-ay-ay. Buna qamasa? Yo, buna qamasa. Mana, qodirja. Oilada kim muhim rol o'ynaydi sizcha? Fikringiz juda ham qiziq menga. Mana o'ylashimcha-chi, ayol kishi muhim rol o'ynaydi. Misol uchun bizning oilamiz shunaqa-da. Nimaga? Ayolim shunaqa rol o'ynaydi, shunaqa rol o'ynaydi. Rol o'ynab ishontirib yorgandan ana kuni men unga yangi qimmat shuba olib berdim. Uni rolligini keyin bilib qoldim. Uyga kelsam uchta shunaqa shuba. Lekin oila qurish oldidan er xotin bir-biri bilan maslahat qilish kerak. To'g'ri. Mana masalan uchun men oila qurayotganimda xotinimga tayinladim. Biz oila quryapmiz. Kim maslahat qilamiz? Qayerda yashaymiz deb. Rasa maslahat qildi. Uni gaplarini, so'zlarini men tingladim. Meni gaplarimni u tingladi. Oxiri murosaga yetdik. Meni aytganim aytgan, deganim degan bo'lgan. Ya'ni unikida yashayapmiz, Qodirjon. Yashayapmiz. Meni aytgan, men bilasizmi? Shu o'ylab qolaman-da. Mani o'ylashimcha-chi, oila bu baxt. Oila bu taxt. Oila bu vafo. Oila bu suv havo. Oila bu manimcha boylik. Boylik qachon berar ekan oylik? Qodirjon, oylikni qachon berar ekan? Endi anaqa Ravshandan so'rash kerak. Ravshandan. Ravshan oylik. Nima dedi? Rafael berish kerak deyapti. Rafael. Qani, qani kutamiz endi.